Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent tumani kelesdamiz. Xudo xolasi mana bu qo'shqozlarga Greenfood bo'lamiz keldi. Xudo xolasi kelaverasa bugungi sanamiz 2-mart haftaning shanba kuni. Birinchi qo'l akamiz tavsiya qilaman. Shoshilinglar. Son akam ekan. Necha bosh keldi aka? Assalomu alaykum. 62 bosh. Assalomu alaykum. 62 bosh kelgan, ha? Ha. 62 bosh buqa kelgan, xudo xolasi. Keldi mana. Dehqonlarimiz bob. Xolasi mana bu yo'q bahor keldi. Dalalarga ikkita, beshta, beshta olib chiqib ketaverishadi, xudo xolasi. Xalq bobidan keldim aka, xudo xolasi. Ha. Gap yo'q. Bu yoqda kichikroqlar ekan, ha? Kichkinalar. Bu yoq kattalar ekan. Sekin ko'rsatamiz. Bu yoq endi zagonda ko'rsatmoqchi edik, yo'q qor, yomg'ir, layqa bo'yapti. Mollarimiz qachon tushdi aka, xudo xolasi? 2 kun bo'ldi tushgan edi, xudo xolasi. Kecha ertalab tushdi, menimcha. Kecha ozonda tushgan mollar, xudo xolasi. Chiqib o'tdi mana endi. Quruq somonni yeyishini ko'ringlar bularni. Qora mollar, hurmatli akalar. Jami 62 bosh. Xo'p, bu yoqda mana bular emas. Bu yog'i sal kichikroqlari, kichikroq variantlari, pul yengilroqlari. Yengil olganda ham ko'p razinsiyasi yo'q, shu 1 million, 2 million nari berishda razinsiya bo'ladi xolos. Bu kattalarimiz. Nech puldan so'rayapsiz aka bularga? Maydalari 11 milyondan 11 yarım milyongacha. Mana bilamiz, ha? Bular. 11 milyondan 11 yarımgacha. Yog'imiz 12 milyondan 12 yarım milyongacha. 3-4 tasi bor. 12 milyondan 12 yarımgacha. 13 ligi bor, o'vatdi. Ana o'lganda o'zi katta tug'iladigan bo'ladi-yu odamlar ham. Ha. Sifati zo'r bo'ladi. Atak yoshi bir xil. Gadi. Suviga bizib dahshatli. Hurmatli obunachilar, bu yerda bu yoqda mana 11 dan 11 yarim gacha ekan, bu yoq tarafimiz 12 dan 13 yarim gacha. Orqalarini ham ko'rsatib qo'ysangiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yemishlari zo'r, ko'rib turganingizdek. Bularga ukol dori qilindimi yo'qmi aka? Qilindi, qilindi. Kelishi bilan oqsilga qildi. Aha. Doqolib yeb anaqalardan o'tib qolasiz. Mollar katta bo'lmadi, ko'rsatmasin. Yemishlari yaxshi mana ko'rib turganlaringizdek. Mana kecha ozonda tushgan bo'ldi. Mana bunaqasi bor ichida. Bular 13 yarim, ha? 13 yarim kam bo'ldi. Moldiz sifatlari shitda. Ichida aniq sementallarimiz ham bor ekan. Semental shqozi bo'lsa, mana sementalimiz. Bo'ylari shu 1.25 atrofida chiqadi. 1.30 ga ham bo'lsa kerak. Mana semental necha qo'yib qo'yasiz shqozi, aka? Semental 14 mingdan qilyapman. 14 million, ha? Bitta, 3ta, 3ta bor. 3ta kattasi bormi? Abdulaziz aka, xudo xolasa yo'lida qilib beraversa o'zmasdan obunachilar. Ha, endi sizdan. Demak, bu yerda hozir mana kelishtirib beraveramiz. 62 boshda ichida, mana shu yerda 62 bosh ichida 11 dan boshlab asosan 12 yarimgacha ekanda. Ichida 2 dona, 3 donasi bor ekan, qimmatroq shu 13 dan 14 gacha ekan. Qolgan hammasi 12 yarim, 12 ekan. Mana shu tarafdan ham, to'g'rimi aka? Ha, to'g'ri. 12 milyondan 12 yarım geçecek mana shu tarafimiz mana. Bu xolisa skipga qo'yaramiz mana. Bitta mana bunaqa baqvatlar bor ekan-da, ikkita, uchta, uch dona bor ekan. Qolgani 12 dan 12 yarim geçecek mana shu ko'rib turgan mollaring. Xudo xolasa. Alloh qilib chiqib olinglar. Shoxli lekin rol o'ynamaydi mana shu mollar. Lekin mamlalardan tez qotdi bo'ladi. Bular o'zi plotni mollar bo'lgan, yo'lda charchagan-a bular. Yo'lda ozgina patere bo'ladi, yo'l azobi, go'r azobi deydi. Shuni hisobidan nima deydi? Mollarimizni nima deydi? Anaqasi sastanasi ketgandi ozgina, lekin mana yeyishlari zo'r. Baqvat. Mana bularimiz 11 dan 11 yarimgacha. Ha, bular 11 dan 11 yarimgacha. Xudo xolasa. Allah olishadi. Siz savdoingiz bersin aka. Rahmat. Xudo xolasa kelaverasiz, hurmatli akalar, mollarimiz sizlar kutyapti. Musofirdan turib olmoqchi bo'lsangiz, Abdulaziz aka, anaqa bormi? Dastaka bormi yo'qmi? Dastaka ham qilib beramiz, kelishsak. Dastaka qilib berib olaveradimi? Ha, kelishsak. Lekin sizga to'liq pul tushirib berish kerak-da? Ha. Endi bu akamiz ana ko'pchilik dastaka qilib beryapti-yu, bitta o'zlariga ham shuni hisobidan sizlarga olib ortirib berish sal qiyinroq bo'ladi-yu, lekin odamingiz kelsa jo'natilaveradi. Agar to'liq pulni tushirib moshinani jo'natdim mana desangiz, moshinangizga yuklab ham berib yuboraveradi. Iloji bo'lsa odamingiz bilan kelganingizga yetmaydi lekin. Mana shu bo'ldi mana. Hammaga omad tilab qolamiz, xudo xolasi kelaversizlar.